va nihoyat bugun sizlar bilan internet do'konimiz uchun kerakli shablonni topamiz. Albatta, biz Bootstrap orqali qism-qism bloklarni, alohida elementlarni qanday qilib yig'ishni sizlar bilan o'rgandik, lekin butun boshlik katta templatelarni ham bemalol topishimiz mumkin. Buning uchun startbootstrap.com saytiga kiramiz. Albatta, bepul templatelar bor bu yerda. Templates bo'limiga o'tamiz. Va bu yerda tanlaymiz. Keling, bir boshdan ko'rishni boshlaymiz. Admin va dashboard. Mana bunday ko'rinishda admin uchun templatelar bor deyapti. Launch live. Va e'tibor qiling. Ajoyib template. Turli xildagi layoutlar ham, pejlar ham bor ekan, autentifikatsiya pejlari. Loginni ko'ramiz. Mana login page. Register, registratsiya page va forgot password. Parolni unutganda mana shu page'dan foydalansa bo'ladi. Turli xil tablelar mavjud. Mana bunday paginatsiyalar ham mavjud. Orqaga qaytamiz. Templatelardan endi landing page'larga va header'larga o'tamiz. Mana bunday ko'rinishdagi landing page va header'larga mos keladigan templatelar bor. Mana bu yerda faqat HTML'ni qoldiramiz va faqat free'ni qoldiramiz. Demak, mana shu page'larni bemalol bepul olib foydalanishingiz mumkin. Bizga internet magazin uchun e-commerce bo'limi ko'proq mos keladi. Va mana bu yerda shop homepage va shop item deyapti. Ko'ramiz, live rejimda. E'tibor qiling, bu yerda tovarlarimizning umumiy listlari chiqib keladi. Tepada navbarimiz ham bor. Ajoyib, menga yoqdi. Keyingi detailni ko'radigan bo'lsak, ya'ni shop item, shop produkt detailni preview qilamiz. Va bu yerda bitta tovar haqida ma'lumotlar. Umuman olganda, bizning ma'lumotlar omborimiz hozirgi vaqtda aynan mana shu templatega deyarli 100% mos keladi. Mana shu templatelarni olib bemalol foydalanishni boshlasak bo'ladi. Free download tugmasiga bosamiz. Zip ko'rinishda faylni yuklab oldik. Faylimizni ochamiz. Ochganimizdan so'ng e'tibor qiling, bizda papka paydo bo'ldi. Papka ichiga kiramiz. Va papka ichida index.html faylini ko'rib turibsiz. Va undan tashqari assets, css va js fayllar ham bor. Shularning barchasini o'zimizning proyektimizga olishimiz kerak. Birinchi navbatda index.html dan boshlaymiz. Shu yerning o'zidan copy qilamiz. Copy qilganimizdan so'ng templates ga kelamiz. Endi bizga index.html faylimiz kerak emas, shuning uchun buni o'chirib tashlaymiz. Ha, o'chirib tashlaymiz. Templates papkasi ichiga qo'yamiz. Keling, fayl nomini products list deb nomlayman. Ya'ni produktlar ro'yxati. HTML faylimiz tushdi. Yaxshi. Endi assets, css va js fayllarini ham olib o'tishimiz kerak. Ushbu fayllarimizni biz static papkasining ichida saqlaymiz. Shunchaki uchala faylni olib, ushlab turgan holatda yoki bo'lmasa copyga bosish orqali ham kopiya qilib olishimiz mumkin. Static papkasiga kelamiz va paste tugmasiga bosamiz. Va bizga assets, css va js fayllarni tashlab berdi. Keling, endi ikkinchi shablonimizni ham xuddi shunday yuklab olamiz.
ikinci şablonumuz içine kiradigan bo'lsak, bu yerda ham index.html bundan ham nusxa olamiz va templates papkasi ichiga tashlaymiz. Bu safar product detail deb nomlaymiz fayl nomini. Product list va product detail bizda mavjud. Endi qolgan fayllarni olamiz. Umuman olganda ushbu fayllar va biz bundan oldingi nusxalab olgan fayllar deyarli bir xil. Allaqachon men buni tekshirib ko'rganman. Agarda siz ham ishonchingiz komil bo'lishini xohlasangiz, CSS faylini oching va birma-bir tekshirib ko'rishingiz mumkin. Aynan qanday stillar yozilgan va stillar bir-biriga mos kelishi yoki yo'qligini. Shuning uchun men qayta bu kodlarni nusxalab olmayman, chunki menda allaqachon mavjud. Aynan mana shu shablonlar bo'yicha bemalol ishni boshlasak bo'ladi. Kelgusi darslarimizda ko'rishguncha.